Rasmda ABC 3 burchakka aylanan ichki chizilgan. Agar AB 14 ga, BC 13 ga va AC 15 ga teng bo'lsa, aylanan markazi O nuqtadan A nuqtagacha bo'lgan masofani toping. Endi masalani ichiga o'tamiz. Ana uchburchakning tomonlari berilgan ekan. Demak, AC tomon 15 ga teng, BC tomon 13 ga teng, AB tomon 14 ga teng. Ichki chizilgan aylananing radiusi bizga noma'lum hozircha. AO kesmani toping. Mana bu kesmani uzunligini topishimiz kerak. Xo'p, qanday topsak bo'ladi? Oldin reja tuzaylik. Xo'p, markazdan markaz bilan mana bu urinish nuqtasini tutashtiradigan bo'lsak, mana shu yerda to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'ladi. Bu ichki chizilgan aylanan radiusi. Hozircha bizga bu noma'lum. Shu uchburchakdan topsak bo'lmasmikan AO kesmani? Buning uchun bizga ichki chizilgan aylanan radius kerak va A nuqtadan urinish nuqtasigacha bo'lgan masofa kerak bo'ladi. Xo'p, bu masofani kelinglar x bilan belgilab turaylik. X. Bu holda bu kesma mana bu kesmaga teng, A nuqtadan bu urinish nuqtasigacha bu ham x ga teng bo'ladi. Bizga ma'lum x ni quyidagicha topishimiz mumkin. X ni topa olamiz. Xo'p, demak, mana shu uchburchak yordamida mana bu AO kesmani topishga harakat qilamiz. Dastlab x ni topamiz. 2x teng. Bu mana bu ikkita tomon yig'indisidan bu tomonni ayirmasini ikkita tomon yig'indisidan bu tomonni ayirmasiga teng 2x. Xo'p, bu holda 14 qo'shib 15 minus 13 teng 14 dan 13 ni ayirsak 1, 15 ga qo'shsak 16. Demak x teng 8 ga. Va x kesma topildi mana bu. Endi ichki chizilgan aylanan radiusini topamiz. Qanday topsak bo'ladi? Birorta formula bilamizmi? Bilamiz. S teng p ko'paytiruv radius. Bu yerda p yarim perimetr. P teng a qo'shuv b qo'shuv s taqsim 2 ga teng. Xo'p, yarim perimetrni topa olamiz. P ma'lum. Yuzanichi, yuzani ham topishimiz mumkin. Yuzani geron formulasidan topishimiz mumkin. Geron formulasiga ko'ra uchburchakning yuzi p ko'paytiruv p minus a ko'paytiruv p minus b ko'paytiruv p minus c ga teng. Uchburchakning uchala tomoni ham berilgan. Xo'p, yarim perimetr bu yerda ham p yarim perimetrni bildiradi. Dastlab yarim perimetrni topaylik. P teng uchala tomon yig'indisini yarmi. Demak 13 qo'shuv 14 qo'shuv 15 taqsim 2. 28 42 taqsim 2 21. Demak yarim perimetr 21 ga teng ekan. Endi yuzani topamiz. Teng iz ostida 21 dan o'rniga 21 yozamiz. 21 minus 13 21 minus 14 21 minus 15 teng. Endi buni hisoblaymiz. Iz ostida 21 ko'paytiruv 8 7 6. Ha, iz ostida chiqarish uchun 21 ni 3 ko'paytiruv 7 deb olaylik. 8 ni 2 ko'paytiruv 4 deylik. 4 dan iz chiqadi. 7 ga tegmay turamiz. 6 ni 2 ko'paytiruv 3 deb olaylik. Bu holda mana 2 ta 3 dan bitta 3 chiqadi. 2 ta 7 dan 7 chiqadi. 2 ta 2 dan bitta 2 chiqadi. 4 dan 2 chiqadi. 2 kere 2 4 12 7 ga ko'paytirsak 84. Demak uchburchakning yuzi 84 ga teng ekan. Ana endi mana bu yerda bu formulada yuzi 84 ga teng. Yarim perimetr 21 ga teng. Bu yerdan radiusini topishimiz mumkin. Ichki chizilgan aylanan radiusi teng S taqsim P. S 84 ga teng. P 21 ga teng. Demak 4 ga teng. Shunday qilib ichki chizilgan aylanan radiusini topdik. R 4 ga teng ekan. X ni yuqorida topdik. X 8 ga teng. Ana demak to'g'ri burchakli uchburchakni
İki de kateterini bırakmaz. Yani hipotenuzdan tapağımız AO bu uçmuş şeydi hipotenuzda. Yani AO'na kelimeler Y bilen belgeler koyuyorduk. Y'ni tapağımız. Bu halde Y kvadrat Pifagor teoremesine faydalanmamız. 8'in kvadratı koşu 4'in kvadratı. 64 koşu 16. Bu ham teyin 80'e. Y'ni tapağımızın başlığı ilizasında 80'e deyinirken. Şimdi kalıp AO kesmanın uzunluğu ilizasında 80'e deyinirken.